ko'zlaringiz buncha charchagan? Yig'labsiz-da saharlab yana. Yo'l poylamang endi darchadan. Endi uyga qaytmayman, ona. Kutmang meni zinhor bazinhor. Men va'damni buzdim, onajon. Nasib bo'lmas biz kutgan didor. Umidimni uzdim, onajon. Siz urushni qarg'aysiz yomon, yoshga to'lib qaroqlaringiz. Yillar o'tdi intizor hamon, qiynar meni nigohlaringiz. Kutmang meni, ona, iltimos. Men hayotdan uzilgan bargman. Sizga sovuq urushdan meros, bir umrga yetarlik dardman. Afsus, nasib etmay qoldida. Keksalikda siz kutgan rohat. Ostonadan kelin o'rniga kirib bordi oppoq qora xat. Menku shunday bo'lsin debmanmi? Chaqnab, yonib yashamasmidim? Yer tishlagan tog'day yelkamni poyingizga to'shamasmidim? Har tun dilga azob o'rlaydi. Yot qo'ynida sevgilim uxlar. Yig'lab mendan uzr so'raydi. Ko'kragimga sanchilgan o'qlar. Bas, poylamang endi ko'z tikib. So'ngsiz borsa kelmas yo'limni. Men jangohda qoldim qon to'kib. Sizga bersin qolgan umrimni. Izlarimni bosib qoldi qor. Endi bizga didor begona. Siz bahorni kuting intizor. Faqat meni kutmang, jon ona. Yaxshi kunlar hali oldinda, siz nurafshon tonglarni kuting. Yig'lamaydi o'qlar ham unda, tinch musaffo onlarni kuting. Ungacha sog' bo'ling doimo. Omon bo'lsin uyim jonajon. Mayli eslang, unutmang, ammo meni kutmang. Kutmang, onajon.